Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bizni YouTube ijtimoiy tarmoq orqali tomosha qilayotgan aziz vatandoshlar, siz ayni paytda YouTube'daki Champion TV kanalini tomosha qilyapsiz va biz Farg'onadan futbolchilar bilan, murabbiylar bilan, millionlar o'yiniga doir taniqli bo'lgan shaxslar bilan suhbat jarayonlarini e'tiboringiz markaziga havola etishda davom etamiz. Yaqin yillarda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida Turon ismli jamoa paydo bo'ldi va mana shu jamoa qisqa fursat ichida quyi ligadan O'zbekistonning birinchi raqamli ligasi Superligaga chiqishga muvaffaq bo'ldi. Albatta bu oson kechmadi. Bu jarayonda juda katta mehnatlar, juda katta qahramonliklar namoyish etildi va aynan mana shu jarayonlarda o'zining mehnatlari, xarakteri bilan, o'zining futboldagi imzosi bilan muhim ahamiyat kasb etgan, ya'ni Turon futbol klubida sodir bo'lgan tarixiy voqealardagi eng asosiy shaxslardan biri shubhasiz ushbu jamoaning sobiq bosh murabbiyi Islombek Ismoilov bo'ldi va yaqinda ushbu murabbiyni iste'foga chiqarilganidan barchangizni xabaringiz bor. Juda ko'plab jurnalistlardan kelgan takliflarni o'ylab va nihoyat mana shu takliflardan biri hisoblangan, ya'ni Champion TV kanalining YouTube kanaliga rozilik bildirib bugun biz bilan suhbatda ishtirok etganliklar uchun biz Islombek Ismoilovga minnatdorchilik bildiramiz va ayni daqiqalardan boshlab biz Turon sobiq bosh murabbiyi bilan suhbat jarayonlarini boshlaymiz. Xo'p, Islombek aka, xush kelibsiz. Birinchi o'rinda Champion TV kanalini intervyu jarayonlariga men boya aytib o'tdim, rozilik bildirganingiz uchun rahmat. Bugun nasib qilsa bir piyola choy ustida bir oddiyroq qilayotgan futbol mavzularida dardlashamiz. Keling Islombek aka, birinchi o'rinda mana ortda qolgan 2021 yil sizni nafaqat sportdagi faoliyat, balki hayotingizda ham juda katta iz qoldirdi. Murabbiylik faoliyati nimalar berdi? Qanday taassurotlar oldingiz? Nimalar o'rgandingiz? Keling mana shu kichikina bir murabbiylik faoliyatingiz, ya'ni Superligadagi murabbiylik faoliyatingiz haqida olgan taassurotlar, qisqa taassurotlar shundan boshlasak. Endi har bitta yosh murabbiyda baribir orzusi mana shu elitada murabbiy bo'lib ishlash. Shunaqa baxt nasib qilgan ekan, oz fursat davomida bo'lsa ham shu sohada, shu lavozimda faoliyat yuritdim. Albatta endi bu masalan O'zbekiston Superligasi, O'zbekistonda minglab murabbiylar bor, mingdan oshiq murabbiylar bor. Ulardan kam sonli sanoqlilari bu ligada faoliyat yuritadi. Bu narsa Superligada oz muddat faoliyatim juda katta tajriba bo'ldi. Baribir Superliga nomi bilan Superliga, Pro Liga, birinchi ligadan tubdan farq qiladigan liga. Bitta har bitta qilinadigan harakatlar, har bitta o'sha bajariladigan ishlar ipidan ignasigacha aniq bajarilishi kerak. Menga bergan narsasi shu qisqa fursat davomida har bitta narsaga e'tiborli bo'lishni o'rgandim ish jarayonida. Albatta o'sha mashg'ulotlar jarayonida, o'yinga tayyorgarlik bo'lgan jarayonda va futbolchilarni o'sha jamoaga jalb qilish, jamoani o'sha yig'ish jarayonlari, barcha narsani o'sha qisqa muddat ichida boshdan o'tkazdim. Juda katta tajriba bo'ldi deb ayta olaman. Rahmat Islombek aka. Turon klubidagi faoliyatingiz qisqa bo'lsa ham juda sizga ko'p narsa berganini ta'kidlab o'tdingiz. Bugun Champion TV kanali ijodkorlari bilan ko'plab savollar sizga tayyorlaganmiz. Bu savollarning ichida zaharli savollar ham bor, achiq savollar ham bor. Lekin bir narsani aytib o'taman, javob berish yoki bermaslik bu o'zingizni xohishingizga, biz qandaydir bir majburiyatlar yo'q albatta, lekin biz juda ko'pchilikni qiziqtirgan mavzular bo'yicha bugun savollarni hozirlab kelganmiz. Superligada qisqa ishlashingizga qaramasdan baribir futbolda ikir-chikiri katta ligadagi sir asrorlarni har holda o'rgandingiz. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Superligamizda bosh murabbiylar o'rtasida norasmiy uyushma bor deb eshitganmiz. Bu qanchalik haqiqatga yaqin yoki siz ham hech eshitganmisiz shu narsa haqida? Keling, shu haqida gaplashamiz. Endi bunaqa uyushma borligi to'g'risi birinchi marta sizdan eshitib turibman. Balki bo'lishi mumkin, balki bo'lmasligi mumkin. Bu narsa to'g'risida men aniq ma'lumotga ega emasman. Chunki
Shuncha vaqt davomida bu narsani men lekin to'g'risi masalan eshitganim yo'q. Aytayapman-ku, bu narsa to'g'risida aniq ma'lumotga ega emasman. Islomdagi suhbatni boshida hammani eng ko'p qiziqtirayotgan savol klubni bosh murabbiylikdagi faoliyatingizni yakunlaganingizdan keyin juda ko'pchilik muxlislar ham, murabbiylar ham, balki yaqinlaringiz bilishi mumkin. Bugun Islombek Ismoilov nimalar bilan mashg'ul, nimalar bilan shug'ullanyapti? Hozirgi paytda endi o'sha jamoadan ketganimdan keyin ozgina tanaffus e'lon qildim. Sog'lig'im bilan bog'liq ozgina muammolar bor edi. Uni tiklash jarayoni bilan bandman. Undan tashqari shu faoliyatim davomida yo'l qo'yilgan xatolarni endi mana o'sha kallani bitta joyiga qo'yib, qilingan xatolarni hammasini tahlil qilib, o'sha keyin kelajakda bu narsalarni takrorlamaslik uchun bir qator analiz qilib chiqyapman. O'sha faoliyatimni qayerda xatolarga yo'l qo'ygandim, qayerda o'sha nimalar noto'g'ri qilingandi, barchasini tahlil qilib, oilamga ko'proq vaqt ajratyapman. Shu Xudo xohlasa yozda pro litsenziyasiga o'qish boshlanadi. O'shanga qo'shimcha ravishda tayyorgarlik jarayonlarini boshlab yuborganman. Islombek Ismoilov Turon bosh murabbiyligidan ketgan bo'lsa ham, Turon klubi rahbariyati bilan hali ham munosabatlar juda yaxshi deb eshitganmiz. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, bosh murabbiyligidan ketganingizdan keyin klubda yana qaysi tur lavozimda faoliyat olib borish bo'yicha takliflar bo'ldimi? Buni o'ylab ko'ryapsizmi? Juda ko'pchilikni qiziqtirayotgan mavzu. Albatta, rahbariyat bilan aloqalarimiz juda yaqin, o'sha hatto o'sha aka-uka darajasida yaqin bo'lib ketganmiz. Ular taklif qilishgan o'sha Turon jamoasi tizimida faoliyat yuritishdi, lekin hozircha o'sha boya aytib o'tganimdek, sog'lig'imdagi muammolar tufayli ozgina dam berishga qaror qildim. Baribir 2,5 yil davomida dam olmasdan ishladik. Har bitta murabbiyga o'ylayman 2 yil, 2,5 yil davomida ozgina shunaqa pauza kerak deb o'ylayman. Chunki juda katta bosim ostida ishladik. Jamoani o'zimiz o'sha birinchi ligadan superligaga 2 yil davomida olib chiqish ancha ham ruhan ham jismonan baribir kuch yo'qotiladi. Har bitta o'yin bu juda katta stress, juda katta zo'riqish bo'ladi. Shu narsalarning hisobiga ozgina baribir o'zimda charchoq alomatlari bor edi. Shuning uchun hozir hech narsani o'ylaganim yo'q. O'sha sog'lig'imdagi muammolar bartaraf qilib olsam, birinchi navbatda o'sha pro litsenziyasiga o'qishni reja qilyapman. Sizga intervyuga rozilik olish uchun minnatdorchilik bildirishimi bitta sababi bor edi. Chunki bosh murabbiylik faoliyatingizni yakunlaganingizdan keyin ancha matbuotda faol bo'lgan Islombek Ismoilov ancha intervyularda qochdi deb eshitdik. Bu nima bilan bog'liq? Nima sabab bilan bog'liq? Qandaydir bir intervyu berishingizga taqiqlar tushyaptimi yoki bu o'zingiz xohishingizga bog'liq? Nima uchun matbuotdan qochyapsiz oxirgi paytlar? Yo, taqiqlar tushgani yo'q. Endi baribir matbuotdan qochishimga sabab bu narsalarni natijalarga yo'ysa ham bo'ladi. Endi har bitta murabbiy baribir natija ko'rsata olmagandan keyin uni matbuotda chiqirib gapirishi noo'rin bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki odamlar ham baribir gapiradi, sen o'zi nimani qoyillatgansan, chiqib gapiraverasanmi degan narsalar bo'ladi odamlarda. Baribir insoniyat borki, bu masalan 10 ta odamdan 8-tasida shu fikr aylanadi. Endi to'g'ri, odamlarda fikri bilan yurilmaydi, lekin haqiqatda ham olib qarasangiz, masalan matbuotda ha deb ko'rinish berish ham bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Chunki vaqt soati keladi hali, masalan o'sha biz hali yoshmiz, bizdan tajribali ustoz murabbiylar turibdi, ularni oldida ham baribir hurmatsizlik bo'lsa kerak deb o'ylayman. Islomga, siz matbuotda juda faol edingiz, lekin hozir aytyapsizki matbuotda ha deganda ham ko'rinish berish noto'g'ri ekan. Bu xulosa qachon paydo bo'ldi? Xulosa o'sha ish jarayonida baribir bu narsa xohlaysizmi xohlamaysizmi o'sha fokusni chachilishiga sabab bo'ladi. Chunki matbuot, bu narsalar baribir insonni
Ben uzun da sınadım da, kanaka dur, katta dur boş aşık yok gelişim mümkün. Fikir çalgıydı, siz bana bir interview vergen izden ki gün kızıqasız, de komentariyelerde okuş ki, mesela kim ne mi, Münasebetleriniz. münasebet, bana bir, hemimiz insanımız da, mesela fikir verip durup çıkan interview yüzü, şimdi tezgahı harap ket almıyorsunuz. Interview verip ben buldu, bir katar körüp çıkarsız, onu körgen izden ki, ta de komentariyelerde oku gizkeledi, itti negatif fikirler, herkıl halatlar, bari bir ta'sir qiladi odamga, xohlaysizmi xohlamaysizmi ta'sir qiladi. Shu narsalarni ko'rib, mana masalan, bildim, mana siz aytganingizdek matbuotda faol edim, lekin tushunib yetdimki, hozirgi holatda bu narsa men uchun nima deydi, ozgina chekkaroqqa chiqib turadigan narsa ekan. O'tgan yili intervyularingiz bittasida shunaqa bir fikr eshitganmiz Islomaga. Turon klubidagi oyligingiz uncha katta emasligini aytgan ekansiz. Unchalik darajada bosh murabbiy darajasi katta oylik olmaydi. Ya'ni klub quyi divizionlarda o'ynayotgan paytlarda men Superligani nazarda tutmayapman. Bu yil Islombek Ismoilovning gonorarlari o'sha quyi ligaga nisbatan o'zgardimi? Buni qanchalik ochiqlay oladi? Boshqa jamoalarning bosh murabbiylari bilan taqqoslasa bo'ladimi? Bu yil sizni qanchalik moliyaviy tomonlama klub qo'llab-quvvatladi? Endi bu narsani aytish noto'g'ri, chunki bizda shartnoma bor. Baribir o'sha jamoa Super Ligada professional shartnomada bu narsalarni ochiq ko'rsatmaslik belgilangan. Shuning uchun bu savolingizni cheklab o'taman. Rahmat. Keyingi savol bilan sizga murojaat qilmoqchiman. Champion TV YouTube kanalini ijodkorlar bilan eng bizni o'ylagan savolimiz mana shu vaqt davomida, murabbiylik faoliyati davomida yo'l qo'ygan uchta xatoni sanab bersangiz. O'zingiz menimcha iste'fodan keyin yoki bo'lmasa jamoa natija qayd eta olmagandan keyin qanaqadir analizlar bo'lishi kerak, tahlillar bo'lishi kerak. O'zingiz aytdingiz-ku, to'pni bir joyga qo'yib o'yladim, qayta xato qildim. Qaysi komanda bilan tayyorgarlik boshqacha bo'ldi, yaxshi bo'lmadi deb. Qanaqa xatolarga yo'l qo'ydim deb o'zingiz xulosalar keldi sizga bizga aytish imkoniyati bo'lsa. Endi Kattalardan boshlaydik. 2,5 yillik faoliyatim davomida yo'l qo'ygan ha, endi kutilmagan savol bo'ldi bu narsa. Baribir endi haligi men o'ylagan bo'lsam jamoani o'yin uslubi to'g'risida haligi bu narsa to'g'risida endi birinchi xatoyim o'zim atrofimda ishonchli odamlarni yig'almadim. Bu murabbiylar shtabi haqida. Murabbiylar shtabi haqida o'zim atrofimda to'g'ri yaxshi mutaxassislar faoliyat yuritdi, lekin ishonchli va yanada yaxshi saviyadagi mutaxassislarni yig'a olmadim. Bu katta xatoyim. To'g'ri, endi masalan jamoa birinchi ligada paytida unaqa yaxshi mutaxassislar jamoaga kelolmasligi mumkin edi, lekin Super Ligada ham o'ylayman yonimda o'sha yaxshi mutaxassislarni. Masalan, bu narsa faqat murabbiy emas, administratordan tortib shifokorgacha massajistgacha olish mumkin. Bu narsalarda yetarli darajada mutaxassislarni jalb qila olmadim. Bu birinchi xatoyim. Ikkinchi xatoyim, Super Ligaga keladigan bo'lsak, yilda boshida bizda vaqt oz edi, tarkib tanlashda juda katta xatolarga yo'l qo'ydim. Jamoaga futbolchi tanlashda, seleksiyada. Seleksiya jarayonida juda katta xatolarga yo'l qo'ydim. Uchinchi xatoyim, yilni boshidan beri ikki xil o'yin uslubi bor edi bizda, ikki xil o'yin uslubi bor edi. 2 oy tayyorgarlik davomida bitta o'yin uslubida tayyorgarlik ko'rdik va chempionatga yaqin qolganda o'yin uslubini o'zgartirdim va chempionatni yarmida yana birinchi o'yin uslubiga qaytishga to'g'ri keldi. Bu narsa ham o'sha xatoyim bo'ldi deb o'ylayman. Rahmat. Turonga nimalar yetishmadi? G'alaba qozona olmagani uchun degan savolim bor edi. Menimcha, mana shu savolga ham biz birdaniga javob berib ketdik. Endi Islombek. g'alabaga masalan ko'rgan bo'lsangiz, ozgina omad ham yetishmadi. Keyin jamoada yetakchi futbolchi yo'q edi. Yetakchilikni hech kim qo'liga ololmadi. Men bir ikkita futbolchilardan juda katta umid qilgandim. O'sha jamoada yetakchilikni qo'liga oladi deb umid qilgandim. Lekin ishonchni oqlashmadi. Endi bu narsani jamoa yangi edi. Masalan 2 oy, 3 oy davomida yangi futbolchilarni bitta jamoaga yig'dik. Buni o'sha yangi jamoa yangiligiga yo'yib qo'ydim. Chunki
hiç kim tashabbus ko'rsatishni xohlamadi. O'zini qo'liga o'sha jamoadagi barcha nima deydi, holatni o'zini qo'liga olishni xohlamadi. Chunki endi kimdir o'zini tortgan bo'lishi mumkin, kimdir xijolat bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, endi hozir hamma yangi betdi. Men gapirsam g'alati bo'ladi degan tushunchalar o'tgan bo'lishi mumkin. O'sha men xohlagan futbolchilardan o'sha jamoada yetakchi bo'lmadi va jamoa yangi yig'ilgan hisobiga bizda qiyin bo'ldi futbolchilarni jamlash. Narsa juda qiyin bo'ldi. Juda ko'p murakkab holatlarga duch keldim. Masalan, o'zaro tushunmovchiliklarga duch keldim. Futbolchilarning orasida qanaqadir nizolar bo'ldi. Bularni bartaraf qilishga harakat qildik. Endi xohlaysizmi, xohlamaysizmi, bu narsalar yillar davomida shakllanadi. Chunki masalan, siz ham kim bilandir tanishib, do'st bo'lmoqchi bo'lsangiz, 2 kunda o'rtoq bo'lib ketmaysiz. Daje hattoki 9 yil maktabda o'qigan sinfdoshlaringiz bilan ham tushunmovchiliklar bo'ladi, qattadir. Endi bu tembolik futbol, har bitta o'yin katta ehtiros, katta emotsiya, bittaligi, hamma xarakter ko'rsatadi, xohlaysizmi, xohlamaysizmi. Bu jarayonda yana ham qiyin bo'ladi futbolchilarni o'zaro birdamlik qilish. Endi vaqti keladi, xudo xohlasa vaqti keladi, o'ylayman jamoa yanada jipslashadi. Juda ko'p mashhur ibora bor. Ya'ni fikr bor, mana ibora emas, fikr desan to'g'ri bo'ladi. Bizning futbolimizga ko'proq tatbiq etiladi. Nafaqat bizning futbolimizga, umuman futbol sohasida. Mo'maygina pul bo'lsa, yaxshi daromad bo'lsa, futbol tilida aytganda yaxshi smeta bo'lsa, jamoa natija ko'rsatish osonroq bo'ladi. Turonda bu yil menimcha moliyaviy tarafdan hech qanday qiyinchiliklar bo'lmadi. Mana shu fikrga qanchalik qo'shilasiz yoki qo'shilmaysiz? Futbolda pul gapiradi deyishadi. Shu gap rostmi? To'g'ri, endi albatta mablag' kerak, chunki jamoani yaxshi holatda ushlab turish uchun, futbolchilarni bir xil holatda ushlab turish uchun, yaxshi futbolchilar jamoaga jalb qilish uchun, u barcha narsalarda o'sha bir xil ritmda tonusni ushlab turish uchun birinchi o'rinda mablag' kerak. Lekin bu degani sizda pul bor degani, bu siz yaxshi jamoa qila olasiz degani emas. Bunga vaqt kerak baribir, chunki 20 ta eng zo'r ijrochini yig'ganingiz bilan ular bo'ldi mukammal jamoa degani emas. Ularda masalan o'sha futbol jamoaviy o'yin nomi bilan ularni birlashtirish uchun ma'lum vaqt kerak bo'ladi. To'g'ri, Turonda moliyaviy tomondan muammolar yo'q edi, lekin yil boshida biz ham xohlagandik, hozirgi tarkibimizga nisbatan o'laroq yaxshi ijrochilar jamoaga jalb qilishdi. Lekin aksariyat futbolchilarda shunaqangi tushuncha bo'ldiki, bu yangi jamoa, xususiy jamoa, ertaga jamoa bormi, yo'qmi, o'sha pulimizni beradimi, yo'qmi. Hem futbolchilarda ham to'g'ri tushunsa bo'ladi, ular ham aldanib, kuyib, bu narsalardan o'sha qattiqda ham fuqda ichadigan bo'lib ketgan. Chunki qattadir o'sha mukofot pullarini to'liq ololmagan yoki podyomli deymiz, podyomliklari qolib ketgan futbolchilarda bu bor muammo, bizda bor narsa, muammo bu narsa. O'shaning uchun futbolchilarda ham to'g'ri tushundim men. Masalan, taklif qilganmiz, lekin yo'q, o'ylanyapman. Endi baribir ham yaxshi futbolchilarda ikkilanish bo'ldi. Masalan, mana mablag' bor, moliyaviy tomoni yaxshi, lekin jamoaga yaxshi futbolchini taklif qilyapmiz, u ikkilanyapti. Mana haligi savolingizga javob, pul bo'lgani bilan lekin siz yaxshi jamoa qila olasiz degani emas bu narsa. Lekin mana hozirgi holatda ham jamoani, futbolchilarni hech qanaqa qarzi yo'q. O'ylayman, natijalar sekin-asta keladi. Buni futbolchilar ham, rahbariyat ham hamma xohlayapti. Islombek juda ko'p taniqli o'yinchilarni Turonga mavsum oldini taklif etilgan haqida eshitdik. Bu muxlislar orasida ham bor, haqiqatmishmish. Lekin ularning nomi sirligicha qoldi. Hatto siz ularning uylariga borib, ular bilan ko'chada yuzlashib ko'rishgan suhbatlaringizgacha bir ma'lumotlar bor, endi bir jurnalist sifatida. Nomlarni ochiqlay olasizmi? Siz yangi mavsumda komandangizda kimlarni ko'rishni xohlagandingiz, lekin takliflar rad etildi. Xo'p, Bobur Abduxoliqovni xohlagandik. Juda katta qiziqish bildirganmiz. O'zi bilan ham bir necha marta suhbatlashganmiz, lekin u chetda o'ynashini aytdi, uni to'g'ri tushundik. Vladimir Kozuk, u bilan ham ko'rishib, uchrashib gaplashganmiz, lekin u ham o'sha Qosimovni taklifini rad eta olmasligini, ancha yillardan buyon o'sha Qosimov unga qiziqish bildirayotganini aytib o'tgan. Keyin Marko Stanovichga ham qiziqqanmiz, uni agentlar orqali gaplashganmiz, lekin bu transfer amalga oshmagan. Sharof Muhiddinov
Unga ham taklif bilan chiqqanmiz, qiziqish bildirganmiz. O'zimiz futbolchilardan bitta o'sha mahalliy futbolchilarni keladigan bo'lsak, Hamidulla Abduhamidov o'sha uyiga borib yuzma-yuz gaplashganmiz. Lekin u o'sha o'zini kuchliroq klublarda sinab ko'rishini aytgandi. Jarohati bois, shuni o'ylayman, jarohati bois Qo'qondan keta olmadi. Hozirda endi Qo'qon 1912 da o'ynayapti. Endi bir qator ko'p futbolchilar Azim Ahmedov bilan gaplashganmiz. Azim Ahmedovni jamoaga jalb qilmoqchi bo'lganmiz. Sizcha yulduzli tarkib sanab qo'ydingiz-ku hozir. Keyin Mashaldan Humoyun Murtazoyev bilan Sardor Abdurayevga ham qiziqish bildirganmiz, lekin Mashal futbol klubi ularni Mashal bilan shartnomasi borligi uchun juda katta transfer summasini qo'yib qo'ygani uchun biz nima deydi, ulardan voz kechishga to'g'ri kelgan. Islombekka nima bo'lgan taqdirda ham ming mana shu o'yinchilar, undan da yulduzli tarkib kelgani bilan baribir jamoani shakllanishi natijada baribir muhim edi, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha fikringizda qolyapsiz. Rahmat sizga Islombek aka. Demak, hozir siz javoblaringizdan kelib chiqib menda bitta xulosa bo'layaptiki, mavsum oldidan tarkibdan ko'nglingiz to'lmaganmidi? Yo'q, endi ko'nglim to'lmagan desam noto'g'ri bo'ladi. Imkoniyatimiz darajasida va to'g'ri rahbariyatga hech qanaqa e'tirozim yo'q, chunki ular masalan barcha sharoitni yaratib berdi. Boya aytdim-ku, o'sha ko'p futbolchida ikkilanish bo'lgandi. Shundan kelib chiqib biz jamoaga futbolchilarni jalb qildik. Yomon tarkib yig'madik, lekin to'g'ri 3-4 ta futbolchilarda xato qilganmiz seleksiya jarayonida. O'sha kerakli nuqtalarda xato qilingan, lekin aksariyat futbolchilar ham yaxshi saviyadagi futbolchilarni jalb qilganmiz. Endi buning uchun hammasi uchun vaqt kerak edi. Jamoa asta-sekin o'yinini topib boryapti, lekin mavsumda o'sha tahlil qiladigan bo'lsangiz, biz yomon o'yin o'tkazmadik. O'sha jamoa 9-ta tur davomida masalan Qo'qon 1912 bilan ham o'yin taqdirini o'sha tahlil qiladigan bo'lsangiz, Qo'qon jamoasi o'sha 2 ta vaziyat bo'ldi, darvoza tomon zarba, ikkalasi ham gol bilan yakunlandi. O'sha o'yin oxirlarida shtrafnoydan urilgan gol taqdirini hal qildi. Suvdiyonada o'sha voqeani hamma bilib o'tadi, o'zi biladi. Bitta ham kamida necha o'ynaydigan o'yinimiz edi. Undan keyin mana uyda Lokomotivni 2-0 yutayotgan joyimizda ozgina futbolchilarda o'sha nima deydi, bo'shashish alomatlari kuzatildi. Oxirgi daqiqalarda raqib jazoladi, 2-2 bo'ldi. Keyin mana Nasaf, to'g'ri Nasafda endi haqiqatda o'yin jihatidan yutqizdik, chunki Nasaf qanchalik kuchli jamoa ekanligini men hozir mana to'g'ri yosh futbolchilar, lekin jamoada tizim yo'lga qo'yilgan, o'sha mexanizm ishlayapti. Shuni hisobiga jamoa bir xil holatda chiroyli futbol namoyish etyapti. Bitta haqiqatda Nasafga o'yin tomonidan yutqizganmiz. Undan keyin Navbahor bilan yomon o'ynamadi jamoa, bir nechta vaziyatlar bo'ldi. Paxtakor bilan mana hozir chempionatda Paxtakordan chiqib olgan yagona jamoa To'g'ron bu. AGMK bilan o'yinda ham hamma ko'rdi. AGMK bilan o'yinda ham bitta o'sha darvoza tomon berilgan AGMKning zarbasi gol bilan yakunlandi. Endi u bilmayman, 100 marta qo'yib bersangiz qaytib unaqa uralmasa ham kerak. Qattadir o'sha omad ham yetishib qolmadi. Bitta o'sha 50-50 moment bo'ldi. To'p tizig'ini kesib o'tgandi, VAR yo'qligini hisobiga hakam ham endi bu narsani hammasini insoniylik faktoriga yo'ydik. Qizil qum bilan o'yinga keladigan bo'lsa, o'sha oxirgi o'yinga jamoa 6 kun davomida 3 ta o'yin o'tkazdi. Paxtakor, AGMK, qizil qum. Bilmayman, buni nimaga asoslanib qo'yishdi bunaqa taqvimni. Bizda zaxiramiz juda tor edi. Undan tashqari asosiy jamoani 2 nafar futbolchi jarohat olgandi. I bir necha nafar futbolchilar jarohat bilan harakat qildi. U xohlaysizmi, xohlamaysizmi, siz 4 kunda 2 ta o'yin o'tkazganingizdan keyin, kunora o'yin o'tkazganingizdan keyin muskullar baribir chidamaydi. Biz hali u Yevropa darajasida emasmiz. Bizda tiklanish, shunaqa narsalar biz Yevropa darajasida emas. Futbolchilarda charchoq alomati bor edi. O'shanga qaramay ham Qizil Qum bilan yomon o'ynamadik, lekin o'sha o'yinda oxirida qo'yib yuborilgan gol maydonda o'sha oxirgi daqiqalarda o'tgan yilgi Pro Ligadagi 5 nafar futbolchimiz harakat qildi. O'sha golga keladigan bo'lsak, o'sha xatoni boshidan o'sha hujumdan ketgan xato kontrataka ketdi, o'shanda oladigan bo'lsangiz Pro Ligada futbolchilarning xatosi bo'ldi. Bitta to'g'ri, ularda ozgina mahorat yetishmadi. O'yinning oxirgi daqiqalari 30 sekund qolgandi.
juda alamli mag'lubiyat bo'ldi. Shu narsalar hammasi jamoani mag'lubiyatlariga ta'sir qildi deb o'ylayman. Rahmat. Suhbat boshlanishidan oldin bitta mavzuda savol bermasligimni, bitta mavzuda suhbatlashmasligimizni so'radingiz. Va bu mavzuda agar hozir bermasam, menimcha mantiqqa to'g'ri kelmaydigan suhbat bo'ladi. Nimaga hakamlar haqida gapirishni xohlamaysiz? Endi hakamlar to'g'risida gapiradigan gapimni gapirdim. Masalan, o'sha kuni nima bo'lsa, gapirdim. Lekin meni bitta xafa bo'lgan tomonim faqat men o'zim gapirdim xolosda. Hech qaysi jurnalist keyin bu mavzuga to'xtalmadi, bu mavzuni ko'tarib chiqmadi. Kimga qarasiz, siz gapirib chiqing, siz gapirib chiqing deyishadi-yu, lekin hech qaysi jurnalist o'sha yerda bo'lgan holatni ko'rgandi. Uni o'sha holat uchun alohida bitta loyiha tayyorlamadi yoki o'yinda o'sha holatlar epizodlarini qirqib turib, tushuntirib, kak ekspert sifatida nalaga tushuntirish berib, yo qanaqadir loyiha qilib, yo qanaqadir maqola, hech qanaqa hech kimdan reaksiya bo'lmadi. Lekin sizning emotsiyangiz ko'proq PR bo'ldi. Endi men uni etdi, to'g'risi PR uchun gapirmagandim bu narsani. Xayolimga ham kelmagandi. Etdi haqiqatda murabbiylik emotsiyasi edi, chunki u holatni ko'rib turib o'zimga sig'dira olmadim. Men etdi nohaqlikda bo'layotgan ishlarni ko'rib turib o'zimga sig'dira olmaganligim uchun gapirdim bu narsani. Endi bu narsalarni hammasi ortda qoldi. Mana nima deydi? Vaqt o'tdi, lekin bir kun baribir bu narsalarda javobi bor. Shu sababli aziz muxlislar, biz eng sara savollarni tanlab oldik va mana shu savollar bilan sizga murojaat qilamiz va bitta shartimiz bor, Islombek aka. Hozir muxlislar orasidan sizga kelgan savollarni sizga berishni boshlayman. Va mana shu savollar, ovozli savollar ham bor. Bilasiz, Telegram orqali ovozli xabar jo'natish mumkin. Va mana shularni ham to'g'ridan-to'g'ri eshitiramiz. Qaysi bir sizga savol yoqsa, agar biz loyihamizni shartiga ko'ra unga qandaydir sovg'a berishingiz mumkin. Islombek aka bizga aytdilarki, bugungi suhbat davomida muxlislar tomonidan kelgan qaysidir savol qolib bo'lsa, ya'ni murabbiyimizga ma'qul kelsa, ana shu muxlislik qiladigan jamoani ya'ni sport liboslarini sovg'a qilishlarini ma'lum qilib o'tilar. Shu sababli biz hozir sovg'ani sizga ko'rsata olmaymiz. Siz Navbahorga muxlislik qilishingiz mumkin yoki Barselonaga. Biz xullas siz istagan libosni Islombek aka tomonidan berishga harakat qilamiz. Xo'p. Aziz do'stlar, demak, savollar kelishni boshladi. Simpatichniy degan nikdan kelgan Turon murabbiy sifatida Islombek aka bitta iltimos, savol ko'p, qisqa-qisqa javob berishga harakat qiling. Turon murabbiy sifatida siz uchun tramplin vazifasini o'tab berdimi? Boshqa jamoada ham o'zingizni sinab ko'rish niyat bormi? Shu haqida o'ylab ko'rganmiz. Birinchi savol. Endi Turonda faoliyatim boshlaganimdan keyin men boshqa jamoa haqida o'ylamaganman. Hozir endi mana tanaffus bo'lyapti. Agar Superligadan yaxshiroq taklif bo'lsa, buni albatta ko'rib chiqaman. Turonni moliyaviy tomondan yomon emas deb eshitganmiz, lekin natija pulga taqalmasligini Osiyo Chempionlar Ligasida Tojikistonni Istiqlol jamoasi ko'rsatib qo'ydi. Sizning fikringiz qanaqa, Islom aka deb sizning fikringizni so'rashyapti muxlislar. Albatta, endi futbolda faqat hamma narsa pulga taqalmaydi. Bu to'g'risi ham boya aytib o'tdik barcha narsani. Bu pul bilan jamoaviy o'yin, barcha harakatlar hammasi chambarchas yonma-yon yuradigan narsa. Pul bo'lmay bunisi bo'lsa ham qiyin. Qattadir muammo tug'diradi. Pul bo'lib turib jamoaviy o'yin bo'lmasa ham bu ham natija olib kelmaydi. Istiqlol holatiga keladigan bo'lsa, Istiqlolda moliyaviy ahvoli yaxshi. Bunaqa nochor klub emas. Rahmat. Vasliddin ismli futbol muxlisi sizga salom yo'llagan. Assalomu alaykum Islombek aka. Superligadagi debyutingiz omadli kelmadi, lekin jamoada nomdor futbolchilar juda ko'p edi. Bu mag'lubiyatlarga nima sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Asosiy mag'lubiyatlarga sababni iltimos ko'rsatib o'tsangiz, o'yinlarni qanchalik hozir tahlil qilyapsiz degan savolni berdilar. Menimcha qisqa javob berib ketsangiz yomon bo'lmasdi. Endi yetarlicha bu savolga javob beraman. Albatta, o'yinlarni tahlil qilyapmiz. Endi mag'lubiyatga keladigan bo'lsa, endi bu yerda hozir hech kimni ayblashda keragi yo'q. Chunki noto'g'ri bo'ladi. Endi doim nima deydi? G'alabani egalari ko'p bo'ladi, mag'lubiyatni egasi faqat murabbiy. Boshqa nima yo'q. Hozir Superligani birorta klubdan taklif tushsa,
qabul qilishga qanchalik tayyorsiz deb so'rayapman muxlislar. Endi mana Superligada ishladik, bu jarayonda toblandik. Bu jarayon kelguncha barcha etaplarda bosib o'tdik. Albatta ishlashga tayyorman, chunki yoshimiz, shijoat hozir jo'sh urib turibdi. Masalan, ishlashga tayyormiz, bunga aqlimiz ham, bilimimiz ham yetadi. Futboldan tashqari Islom aka tadbirkorlik bilan shug'ullanasiz deb eshitganmiz. Qanaqa sohada yana faoliyat olib borasiz deb so'rashyapti. Endi futboldan tashqari kichkina o'sha seximiz bor. U faoliyat yuritadi. Lekin o'zim butun faoliyatim futbol bilan. Rahmat. Islombek aka, adashingiz Islombek ismli muxlisimizdan ham sizga savol kelgan. U yosh murabbiy ekan Islombek. Sizga shogird tushishni istayotgan mutaxassis bor. Siz bilan qanday ko'rsak bo'ladi, qanday bir bilimlaringizdan o'rtoqlashsak bo'ladi deb sizga Islombek savol yo'llaganlar va sizni ko'ryaptilar va ularga nima degan bo'lardingiz hozir? Endi Instagram tarmog'i orqali yoki Facebook tarmog'i orqali yozsalar, masalan, nomerimni ham topish naqa muammo emas, qiyin narsa emas. Doim barcha uchun qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Demak, shogird qabul qila olasiz. Endi hozir masalan, o'zim ham ishsizman, kimdir yonimda olib yuraman. Masalan, endi shogird desangiz, ertaga noto'g'ri tushuncha paydo bo'lishi mumkin, uni jamoada yonimda olib yuradi degan. Chunki o'zingiz bilasiz, murabbiy yonida murabbiy olib yurishi, uni ham o'ziga yarasha hujjatlari, litsenziyalash degan narsalar bor. Lekin o'sha telefon orqali yoki kelib ko'rsa, har biz unaqa ustoz darajasida kimgadir bilim beradigan darajada emasmiz, lekin imkoniyat darajasida qo'ldan kelgancha bilgan narsalarimizni o'rgatishga tayyormiz. Xo'p, ovozli xabarlar ham kelgan sizga, mana shu xabarlarni ochishga harakat qilamiz. Xo'p. Oybekjondan kelgan, eshitishga harakat qilamiz aziz muxlislar. Assalomu alaykum. Chempionatda va ahvolimizni ana qisqaroq eshitishga harakat qilamiz. Islom aka Ismoilovga shunday savolim bor ediki, masalan, Jasur Hakimov mavsum oldidan boshlab Turon Superligaga chiqqanda mavsum oldidan transferlar amalga oshirdi. O'sha transferlar bo'yicha bir e'tirozim bor edi. Abduqahhor Hojiboyev, Abdurahmon Abdulxoqov, Jasurbek Hakimov ularni olib kelishga nima sabab bo'lgan? Bilmadim, endi ko'pchilik eshityapman. Jasurbek Hakimov tanishlar, kategoriyada tanishlari bor deb eshitdim. Nega aynan Turonga sabab futbolchi olib keldilar? O'zbekiston va chet elda bunaqa futbolchilarda, masalan, Jasur Hakimovni Buxoroda o'tkazib ko'rdik-ku. Sizni xarid qilgan futbolchilaringiz bo'lsa endi savollarga. Masalan, mana mablag' bor edi, lekin yaxshi futbolchilarni biz jalb qila olmadik. Bizda boshqa imkoniyat yo'q edi. Endi hozir mana Jasur Hakimovni hech qanaqa uni tanishi yo'q, orqasida odam yo'q. Bu masalan noto'g'ri tushuncha bor odamlarda, futbolni tanishi bilish orqali o'ynaydigan. Bu noto'g'ri tushuncha. Hojiakbar, odamlar shu narsani tushunishi kerakki, futbolda, katta futbolda katta pullar aylanadi. Kimdir bolasini siz olib o'yinga qo'yib, xalqdan gap yechishi u hech kimga kerak emas. Masalan, mana orqangizda 5 ming, 10 ming xalq, xalq o'zi baho beradi. Lekin O'zbekistonda eng katta muammolardan bittasi hujumchi masalasi o'zi. Kimni jalb qila olishimiz mumkin edi? Mana men boya Bobur Abduxoliqovni jalb harakat qilganmiz. Juda katta qattiq harakat qilganmiz, lekin kelmagan jamoaga. Shohruz Norxonov deyishlari mumkin. Shohruz Norxonov Sug'diyona bilan shartnomasi bor. Kim? Igor Sergeyev. Igor Sergeyev chetga ketdi. Boshqa yana kim? Qaysi hujumchi bor? Bizda endi o'sha Jasur Hakimov varianti bor edi. Na yaxshi variant yo'q edi. Deb mantiqan olib qarasangiz hamda o'zimizda Asalbek Qayumov bor, u yosh hali. Mana keyin Jasur Hakimovni xarid qilganimizdan keyin yana hujumchi olish kerak degan jam so'zlar ko'paygandan keyin chetdan mana Karikarini olib keldik. Uni ham ko'rdingiz legionerni. Legionerlarda shunaqa narsa borki, legionerlarda 99% shartnomaga kelaman deydi. Shartnomaga ko'rikka kelmaydi. Endi bu sizga kindirdi endi, bunday qilayotganda ichidan nima chiqishini bilmaysiz. Surpriz, qanaqa chiqadi, qanaqa chiqmaydi. Vaqt oz edi bizda, juda qisqa vaqt edi. 2 oy, boshli 1 oy vaqt davomida biz jamoa yaxshi futbolchi, biz ham xohlagandik, masalan, yaxshi futbolchini jalb qilishdi. Biz ham masalan, nima deydi,
yomon futbolchini jalb qilmaymiz. Xohlagandik, lekin imkoniyat darajasidan kelib chiqib, shu futbolchilarni ko'ndira olganimiz uchun shularni jamoaga taklif qildik. Lekin biz ham xohlaymiz, eng top futbolchilarni jalb qilishdi. Faqat xohishni o'zi bilan ishi bitmadi. Lekin mablag'ni o'zi bilan ham ishi bitmadi-da. Mablag' bor edi, lekin xohladik. Futbolchi xohlamagandan keyin siz uni nimani hisobiga ko'ndirasiz? Rahmat. Islombek aka, suhbat yakunlanyapti. Oxirgi savol. Turonni hozirgi vaziyati juda ham havas qiladigan darajada emas. Mavsumning o'rtasi, jamoa o'z istagan o'rinlarda ketmayapti. Taqdir nima bo'ladi Turonni? Keyingi taqdiri bu yil ligada qolish uchun imkoniyatlar qanday baholaysiz? Endi hozir jamoani Superligada olib qolish uchun rahbariyat tomonidan juda katta hajmdagi ishlar boshlab yuborilgan. Ikkinchi davraga endi yana harakat qilib ko'riladi. Ikkinchi davraga yaxshi ijrochilarni jamoaga jalb qilish uchun jamoa rahbarlari tish tirnog'i bilan harakat qilishyapti. Jamoani Superligada olib qolish uchun o'ylayman, jamoa Superligada qolishi kerak. Buni intervyularimda ham aytganman. Turon Superliga uchun kerakli jamoa. Chunki xususiy jamoa, sanoqli xususiy jamoalar bor. Andijon bilan Turonni olaydigan. Siz endi Andijon ham viloyatda jamoasi baribir, lekin Turon o'sha hozirgi Superligada sof xususiy jamoalar qatoriga kiradi. Bu futbolimizni kelajagi, futbolimizni ertasi baribir jamoalar xususiylashadi qachondir. Shuni hisobiga Turon baribir qolish kerak Superligada, chunki rahbariyatiga bu qo'shimcha kuch, motivatsiya bo'ladi. Endi hammamiz insonmiz, qattadir qaysidir holatda ishimiz o'xshamasa, yurishmasa voz kechishga to'g'ri kelib qoladi. O'ylayman, Turon rahbarlari aqlli insonlar, futbolda fidoi insonlari, ular oxirigacha tura olishadi va jamoani Superligada saqlab qolishadi. Muxlislardan kelgan savollardan qaysi biridir e'tiboringiz tortdimi? O'sha oxirgi savol ozgina emotsiya berishga undan qildi. O'sha savolni eng yaxshi savol deb, ya'ni ovozli savol. Ha, demak, ham sizning emotsiyalaringiz sabab bo'lgan Oybekjon ismli muxlisimizdan ovozli xabar kelgan. O'zi yagona bitta xabar shu ekan. Qolganlar asosan yozuvli xabarlar. Demak, tarkib borasi anchaligi o'zlarini emotsiyalarini ular ham yashirmagan. Oybekjon, tabriklaymiz. Agar bizga murojaat qilsalar, ya'ni savolni yo'llagan botga murojaat qilsalar, biz Islombek Ismoilov bilan aloqalarni uzmaymiz. Sovg'alarni biz berishimiz mumkin bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, siz ham mana shunday tarzda mutaxassislarga, futbolchilar bilan suhbatlar jarayonida bemalol savollarni yo'llashingiz mumkin va biz sizni eng yaxshi savollaringizni murabbiylarga yetkazamiz. Islombek aka, mana kechqurun gaplashyapmiz, oqshom, chunki kuni bilan sizning ham ishlaringiz bizda ham o'zimizga yarasha tasvirga olish jarayonlari bo'lgan. Nima bo'lgan taqdirda ham bizga vaqt ajratganingizga katta rahmat aytaman. Turonda bo'ladimi, boshqa joyda bo'ladimi, qaysi klubda faoliyat olib borishingizdan qat'iy nazar, sizga omad tilab qolamiz. Har holda sizni qisqa faoliyatingiz davomida izlanuvchan mutaxassis sifatida bizda keng jamoatchilikda taassurot qoldirdingiz. Mana shunda izlanuvchan tirishqoqligingiz, mehnatkashligingizga ko'z tegmasin. Oxirida aytadigan bir so'zingiz bo'lsa eshitamiz. Endi rahmat sizlarga ham, o'sha Champion TV kanalini ham keyingi faoliyatiga omad tilayman. Bundanda chiroyli ko'rsatuvlarni efirga olib chiqishlaringni va o'zim ham shu kanalni endilikda kuzatib olaman. Obunachi sifatida o'rin olaman. Rahmat sizlarga ham, keyingi faoliyatlaringizga omad. Salomat bo'ling. Aziz yurtdoshlar, siz Islombek Ismoilov farg'onalik murabbiy bilan bo'lib o'tgan suhbat jarayonlarini tomosha qildingiz. E'tibor bilan tomosha qilganingiz uchun rahmat. Suhbat jarayoni haqida albatta sharhlarda o'zingiz fikringizni qoldiring. Yana biz kimlar bilan suhbat qilishimizni xohlaysiz? Bu borada ham albatta sizning fikrlaringizni kutib qolamiz. E'tibor uchun barchaga rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.